Assalomu alaykum, kanal ko'z obunachilari. Bugun sizlarga do'konimizni обзор ini qilib beramiz. Ichkariga let's go. Mollar yangilik kelgan, bular 3 xil bo'ladi. 350 ming so'm, 900 ming so'm, bularimiz 500 ming so'm. 900 ming so'mligi bor, 2 100 000 ming so'm qilib beramiz. Bularimizni 1 900 000 ming so'm qilib beramiz. Bularimiz 1 100 000 ming so'm, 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 850 ming so'm, 1 400 000, 2 400 000, 2 100 000, 2 million, 1 800 000, 1 900 000, 1 900 000, 1 900 000. Har xillardan kelgan, yangi assortimentlardan kelgan mana. 400 ming so'mliklari bor, har xillari bor. Mollardan kelgan 400 ming so'mdan 3 xil firma bo'ladi. Smart boxlarimiz ham bor, originali 400 ming so'm. Endi UM'si bor, 330 ming so'm kanal terilgan, terilmagan 300 ming so'm. Mix boxlar bor, 220 ming so'm, bular ham 200 ming so'm. Har xillardan kelgan, bulardan ham bor. 85 ming so'mdan qilib beramiz. Mashina kolonkalarimiz ham kelgan. Har xillardan bor. 140 ming so'm, 180 ming so'm, 90 ming so'm. Har xillardan kelgan. Bomba hammaga.